Uyalar uya. Şu bir ağız yine naminde kançalar dert yaşırıngan. Kançalar azap mucassam. Pahlavan dek oğullarına. Yüzü gül dek kızlarına. Ko'zlari munchoq kabi chaqnab turgan nabiralarning quchog'iga sig'may qolgan sho'rlikgina ota-onaning bu dunyodagi eng so'nggi manzili sen bo'lding. Ming afsuslar bo'lsinki, qariyalar uyiga o'z qo'llari bilan pushti panohlarini tashlab, ularni zor qoldirib, shaxdam qadamlar qo'yib chiqib ketayotgan bebaxt farzandga qarab, butun borliq 18 ming olam faqatgina bir gapni nido qiladi. Ey farzand, ota-onangni eson-omon joylashtirib chiqdingmi? Barakalla. Bilginki, bu yorug dunyoda eng baxti qaro inson kim deya so'rashsa, biz shak shubhasiz senga tomon yuzlanamiz. Ushbu maqom senga muborak bo'lsin, farzand. Dunyoda meni joylashtirib ketgan shu ostonaga bir paytlar men ham o'z padarimni ko'zidagi yoshi bilan qoldirib ketganman. Qaytar dunyo ekan, men pushaymonman. Ertayu kech Allohdan yolvorib so'rayman, bu qaysar qaytar dunyo farzandlaringdan senga qaytmasin, bolam. Köz yaş tola sayları, bolam.
mağdur. Gürüstan. Assalamu aleyküm. Oğlum, aman mısınız? Sağ olun, Ali. Yaxşı mı? Rahmet, rahmet. Kelin, kelin. Yaxşı oturum siz mi? Rahmet, Abzalcan. Oğlum, kelin. Kelin, aman mısınız? Rahmet, Allah'a şükür. Selamat yürürsün mi? Rahmet. Ergeş ata. Ve bey. Eğer sizi bezi otakmasam, malalı yıkaması şu, siz bilen bir pas sohbetleşmek için. Meyli oğlum, meyli. Meyvan. Meyvan. Baya işki kiretkenimde horide korudum. Biraz hayal sürüp, hamış bulup durgen ekensiz. Çünkü biraz gepleşsek, sal keyfiyeti skuterler mi deyip aldı izgi kiretkenimde. Şimdi balam, adam karıgenden keyin hayal paras bulup kalarken. Hala karalikni boyunizga olmay ergashata. Xudo xolisa 100 yoshdan ko'rasiz. O'g'lim. Bunaqangi yashagandan ko'ra bandalikni bajo keltirgan afzal. Ergashata, unaqa demang. Yoki bizning maskanimizda sizga yaxshi e'tibor berishmayaptimi? Agar biron bir kamchilik bo'lsa, mana menga ayting. Hammasini bartaraf qilamiz, Ergash ota. Yo'q, yo'q. Nega unaqa deysiz? Hammasi yaxshi, bolam, hammasi yaxshi. Xodimlarim. Holimizdan xabar olib turgan hamshiralarimizda yaxshi. Shirin so'z. Ilgarilari yo'talardim, davolashdim. Mana yo'talamab yo'q qoldi. Hammasi yaxshi, rahmat. Baraka topishsin. Lekin Afzalxon bu yerda farzandim. Nabiralarni mehri yetishmaydi. Ergash ota, siz bu yerga kelganingizda men xizmat safar dedim. Sizni meni o'rinbosarim qabul qilganlar. Bir iki oldingizga kelib ketgan yigitchani ko'rdim. Keyin surishtirsam, u yigit sizning farzandingiz ekan. Ko'yingizga kelmasin u. Ko'rinishidan boy badavlat, o'ziga to'q yigitga o'xshaydi. Ha, o'g'lim. Ba'zan mana shu to'qchilik insonlarni ko'zini ko'r qilib qo'yar ekan. Yarangizni yengilamoqchi emasman-ku, lekin bizni maskanimizda asosan farzandi yo'q. Yolg'iz qariyalar yashashadi. Lekin sizni bu yerdaligingiz meni biroz ajablantiryapti. Buning tarixi uzun, o'g'lim. Meni qariyalar uyiga jo'natish asli ayolim vafotidan keyin boshlandi. Babacan. Labbay, labbay. Bu kurda gerçekten et verin. Hoppala, hoppala. Asan da biri girem hoppala. Yok, bu kursa erte giremez. Yaşınızdaki kızı kokalarınız ne et verin. Hoppala, oldan. Ara, Elyarcan. Aken yılte baskıken bu kursa ona eti verin. Kiyin, seni kiyin abad gelen hoppala. Bir kuni bo'g'irsoq o'rmonda dumalab, dumalab, dumalab kelayotgan ekan, oldidan bo'g'ir chiqib qopdi ichlari katta-katta. Bo'g'irsoq, hozir men seni yeyman-a deb ichlari g'ijirlabdi. Shular bo'g'irsoq, yo'q, iltimos, menga tegma. Kim yok senin imar? Yok değil mi? Yok. Bu yerde ne makbul durup seller ha? İkilen yeme etken midim? Hanenge kırıp ders kıyın diken midim? Ha? Ne için madde ettim? Babayın da aldı ki kırmalarını dibe ettim mi? Ha? Ne madde dedim ay?
Kroningdan, tez bol. Bora kol, bora kol. Dadajon, sizga nechmatlayaptimi? Mana shu yo'taliz bosilguncha, kasallik tuzalguncha bolalarga yaqinlashmay turing deganmidim? Xo'p, xo'p, kelin. Urmang, urmang bolalar. Urmang, kelin, qizim. Bolalarni urmang, qizim, urmang. Shosta. Nabi. Telefonim o'chib, yotoqxonada qoldi. Har doim shunaqasiz. Yodingizdan chiqarishingizni bilib, o'zim bilan chiqqandim. Vay, meni o'zimni aqlli xotinimdan. Rahmat. Murod aka. Shu bolalarga qancha aytsam ham, shu bu uylarni oldiga kirmanglar desam, kiraverishadi, kiraverishadi. Nima qildi bobosini oldiga kirishsa? Murod aka, bilasiz, oyjon o'tganlaridan keyin yuraklari kuyib, muzdek-muzdek suv qatiq ichaverib, shamollab qolganlar. Mana qarang, bir yildan oshdi, hali tuzalganlari yo'q. Shu o'pka kasalligi chalinmadilarmikan deb qo'rqyapman-da. Allohimma qilma. O'tgan oy shifokorga olib bordim. O'pkalari ozgina shamollabdi. Davolansalar yaxshi bo'lib ketadilar dedilar. Shoshma. Shu shifokor dori yozib bergan edi. Shu dorini qog'ozini qayerga qo'ydim-a? Bilmasam. Yana bir borib dori yozib kelishim kerak. Hech vaqt bo'lmayapti. Bilasiz, bolalarimiz hali yosh, immuniteti ham past, mikroblarni tez o'zlariga qabul qilib oladi. Shu haligi yutmasangiz shu dadajonda ovqatlarini xonalariga olib kirib bersam, biz bilan birga o'tirmasalar degandim. Mayli, jo, qo'rqayotgan bo'lsang, xonalariga olib kirib bera qo. Xonalarda yedilar nima, biz bilan yedilar nima? Nima farqi bor? Bo'pti xotin. Men ketdim. Men bugun kech kelaman. Firmaga yangi mol keladi. Rostdanmi? Yaxshi boring unda. Rahmat. Kechki ovqatga yetib kelasiz. Xudo xolasa harakat qilamiz. Mayli, men dadamdan duo olib chiqay. Yo'q, yo'q. Siz haligi dadajon uxlab qoldilar. Bilasiz, qariyalar kechqurun uxlasha olmaydida, shu kunduz kuni uxlashadi. Hozir uxlab qolganlar. Siz boravering. Ha, bo'pti. Mayli, yaxshi o'tiringlar. Mayli, yaxshi boring. Yaxshiyam otasini oldiga kirgizmadim. Bo'lmasam, bolalarni urganimni chaqib berardi. Bu izma choldan qachon qutulaman? Shunday jonimga tegib ketdi. Bu cholni dastidan na o'tirishga bora olasan, na to'y hashamga bora olasan, na o'rtoqlaring bilan, dugonalaring bilan restoranga bora olasan. Shu nimadir qilib ezma choldan qutulishim kerak. O'yla, shohsta o'yla. Otaxon, kelmaysizmi? Yuqumli kasal bo'lgan deb o'ylab nabiralaringizni sizdan torta boshlatding, otaxon. Nafaqat nabiralarimni, o'g'limni ham menga mutlaqo teskari qilib qo'ydi. Har kuni duo olmay ketmaydigan o'g'lim endi 3-4 kunda bir keladigan bo'lib qoldi. Otaxon, balki keliningiz o'g'lingizni otangizni kasali yuqumli deb ishontirgandir.
Bilmedim. Bilmedim oğlum, lekin mende yukulma kasal mutlaka yokligini oğlum juda yaxshi bilardi. Ming shukr kim? Bu yerga kelganimga bir oy ham bo'lgani yo'q. Qalbi xalatidagi oppoq shifokorlar meni ko'rikdan o'tkazishdi. Meni mutlaqo davolab qo'yishdi. Yo'talib ham mana shukr kim yo'q bo'lib qoldi. Ergash ata, sog'-salomatligingizdan xursandman. Balki o'g'lingizga xabar qilarmiz. O'g'lingiz ham sizni kasalingizni o'ylab yurgandir. Men unday deb o'ylamayman. Meni yutarim bular uchun bir bahona edi xolos. Men ayolimdan keyin menimcha u yerda oshiqchi bo'lib qoldim. Bilasizmi, uyda erkak ayoldan keyin qolsa qor bo'lar ekan. Ayol o'z uyida sig'ishib ketaverar ekan, lekin erkak o'zi qurgan uyga o'zi sig'mak qolar. O'g'lim, Murodjon telefon qilibdi, meni sog'inib qolgan. Gaplashsam maylimi? Bemalol. Ana, Murodjon, o'g'lim, omonmisan? Seni rosa sog'ingandim-ku. Bir hafta oldin borib keldim-ku dada. Siz oldingizga hadib boraveradimi? Onam bilan bo'lgan voqealaringizni eshitib-o'rib, eshitib-o'rib jonimga tekkan. Siz bilan unaqa suhbatlashib o'tirishga umuman vaqtim yo'q, dada. Mayli, o'g'lim. Vaqting bo'lmasa, hech bo'lmasa bir kunda bir marotaba qo'ng'iroq qilib qo'y, ha? Ovozingni eshitishim bilan men xotirjam bo'laman, o'g'lim. Men o'zi sizga nimaga telefon qilganimni ham esimdan chiqardim. Menga qarang, ana u gazni kvitansiyasini qayerga qo'ygansiz? Siz qo'ygan narsani odam tugul it ham topa olmaydi. O'g'lim, o'sha men o'tirgan uyda shkafning tepasiga qo'yganman. Men nafaqamni olgandan keyin butun xarajatlarni to'lib, hamma qog'ozlarni o'sha yerga shkafning tepasiga to'plab qo'yganman. Ona qol, bola, ona qol. Dada, bobommi, men ham gaplashay? Ha? Bobommi, men ham gaplashay? Bobo emas, boshqa odam. Bor, darsingni qil. Alo. Birojon, ber bilan gaplashib olay. Ber Elyorjonni sog'inganman, o'g'lim. Bo'pti, dada. Alo. Birojon. Elyor. Xafa bo'lmang, otaxon. Bu qaytar dunyo. Bir kuni o'g'lingiz oyog'ingizga bosh urib kelib kechirim so'raydi. Mana meni aytdingiz, otaxon. Nega unday deysiz, o'g'lim? Men balammi? Oyog'iga tikon kirishga ham qarshiman. Ilohim, boshi omon bo'lsin. Hech esimdan chiqmaydi. O'g'lim ishi yurmay qolganida ham kelin uni mendan ko'rardi. Bir kuni deng. Gap yo'q. Ziyofat zo'r bo'ldi, xotin zo'r bo'ldi. Voy, Murod aka, o'zi ham bir pochka pul olgan ekan siz-a. Hammasini mana deb sochib tashadingiz. Voy, biram ichlarim unaqa joyga pul olib bormaysiz ham bo'lmaydi. Odamlarni ko'rdingmi? Kazo odamlar, yo'q xotin. Sizdan bilasiz, Murod aka, qayerda nima qilish kerakligini. Endi lekin akangga gap yo'q. Gap yo'q xotin akangga. Bilasiz-ku. Akang vaqtida meni ham qo'llab yuborganlar. Ha, ular meni akamda. Bilasiz. Akangizda. Voy, o'yig'im. Oyog'imda nima bor? Qayerlab ketdi? Stul ber. Hozir. Hay. Mana, turib kelin. O't
Nima bo'ldi? Ehtiyot bo'lib yurmaysanmi? Oyog'im tagiga qarab yurmaysanmi? Oyog'im qayrilib ketdi, sindi shekilli, bosolmayapman dada. Dadajon, hamma gapirsa ham, siz gapirmang. O'zi aslida siz aybdorsiz. Bu yerga tuproq qayerdan keldi? Loy qayerdan keldi? Yana Oyjon ziyorat qilgani bordingizmi? Kecha yomg'ir yoqqandi. Hoyna-hoy mana shu loy o'sha qabristondan sizni kalishiga yopishib kelgan loy. Bo'lmasa Murod akam tekis yo'lda qoqilib oyog'ini sildirib o'tirmasdi. Qabristonga borganim, ziyoratga borganim rost. Ammo lekin buni Murodning yiqilishiga nima daxli bor, qizim? Voy, juda ham daxli bor-da, dadajon, juda ham daxli bor. Bilmasmidingiz mozor tuprog'i bexosiyatligini? Ana shu bexosiyat tuproqni oyog'ingizga yopishtirib keldingiz. O'shani kasofati mana Murod akamga urib oyog'larini sindirib o'tiribdilar. Munaqa yerim sirimlarga berilmang qizim, shirk bo'ladi axir. Rostanamda dada, qabristonga borib ziyorat qilganingizdan onam qaytib kelarmidilar? Uyda jim o'tirsangiz bo'lmaydimi? O'sha yerga borsam o'g'lim. Onang bilan dardlashgandek bo'laman. Yengillagandek bo'laman. Ichimni kuydirayotgan olov salgina bo'lsa ham so'ngandek bo'ladi. Dadajon, qo'ying o'sha cho'pchaklaringizni, qo'ying. Voy, Murod aka, endi shu ham bormi-da peshonamizda? Oyog'ingizni gips qildiramizmi deyman? Ishib ketdi sindi shekilli. Jiyanimga qo'ng'iroq qilaman, hozir shu kasalxonaga olib boraman. Yo'q, qizim, gips keragi yo'q. Gips keragi yo'q, buni mashtabga olib boraylik. Bittada solib qo'yaman. Mana qo'lingizni oling dada, unga aralashmay qo'lingizni oling. Sizga hech kim maslahat so'rayotgan yo'q. Boring, uyga kirib o'tiring. Jiyaningga telefon qil tezroq, jonim og'rib ketyapti. Hozir boring dedim sizga. Hozir Murod aka. Boring dedim, uyga kirib o'tiring, boring. Bora qoling dadajon. Oy jonim. Oyog'im bosolmayapman. Aksiga olib ko'tarmayapti Murod aka telefonini. Ergash ota, hamma gap kelinizda ekan-da. Aslida kelinni o'ziga mon emas. U ham o'zining bolalarining salomatligini o'ylaydi-da. Kechirasiz o'g'lim. Men miyasi aynigan chol nimalarni gapiryapman. Kelinim bir necha marotaba o'g'limga dadajonimiz tuzalibdilar, uyga olib kela qolaylik debdi. Lekin men o'zim ko'nmadim. Uyda yolg'iz o'zim zerikib qolaman. Bu yerda teng qo'llarim bor, ular bilan gaplashaman. Ular meni holimdan xabar olib turishadi. Ancha dardlarim yoziladi. Mana ko'rdingiz, hozirgina o'g'lim qo'ng'iroq qildi. Dadajon, keliningiz osh pishirib qo'yibdi. Tag'in ovqatlanib olaman, men hozir olib borib sizga ovqatni beraman deb keldim. Otaxon, bu yerning ovqatlari sizga yoqmayaptimi? Yo'q, nega endi unaqa deysiz? Bu yerning ovqatlari ham juda yaxshi, juda ham shirin ovqatlar. Ammo lekin kelinim osh damlagani boshqachada. Kecha qo'ng'iroq qilib xabar olganida, kelin, sizni oshingizni juda sog'indi deb aytdim. Mana endi bugun pishirib o'g'lim bilan jo'natyapti. Menga qarang, men bora qolay. Yana o'g'lim kelib qidirib qolmasin, maylimi? Bo'lmasa bir kelinizni qo'lidan osh yerkanmiz-da, otaxon. Albatta, albatta. Mayli, rahmat o'g'lim. Men chiqa qolay, maylimi? Xo'p, mayli. Hozir bu yerda qolaman. Mayli. Qo'g'in tushirdim ko. Kelinim osh olib kelarmish. Axir uydaligimda yarim kosa ovqatni minnat qilib zo'rg'a berardi-ku. Hamma tushlikka ketdi.
oğlum aş alıp geliyipti de bindi. Kaysi yüz bilen tuşluk gibi araman. Kelinin maktayman debdi. Tuşluksiz kaladigen buldum da. Ya, maskan rahbarı aşkollike geldim de honam kirip kalsa nima kılaman? Ya, bir nima kılışım gerek. Bir nima kılışım gerek. Hazır. Oğlum bu oş neç pul turarkan? 18 ming so'm ota. O'zim yemasam ham maskan rahbariga olib qo'yay. Yolg'onchi bo'lib uyalib qolmay tag'in. Oğlum menda atigi 5000 bor ekan. Shunga yarasha sizni bera olmaysizmi? Bering otam. Rahmat sizga mana o'g'lim olib. Lekin bu ko'p bolam. Olavering otam. Roziman. Men albatta bolam. Nafaqamni olgandan keyin qolganini tashlab ketdim. Men roziman otam. Rahmat o'g'lim, rahmat. Rahmat bolam, baraka toping. Baraka top. Ya keling yerga shota. Oshxo'rlik ekanda bugun. Buni qarang ya. Kelinim osh qilib, o'g'lim bilan berib yuboribdi. O'g'lim menga qo'ng'iroq qilib, ichkariga kira olmayman, shoshirib turibman degan edi. O'zim chiqib olib keldim. Qani, olingda buni ozgina idishingizga solib oling. Oling. Yo yo, siz bemalol. Men tushlikni uydan olib kelganman. Siz o'zingiz bexijolat yeyavering. Meni kelinni oshini yemabsiz, dunyoga kelmabsiz. Ola qoling. Qani oling, oling. Bo'sharni bering. Ana idishimni qolgan olib ketaman. Boring, boring, boring. Hammaylar, qo'ymadingiz, qo'ymadingiz. Hay baraka top. Yerga shota. O'zimga kerakligini olib qoldim. Qolganini siz o'zingiz bemalol yeb. Rahmat o'g'lim, sodaqa. Yoqimli ishda ham. Rahmat, baraka toping. Omon bo'ling, omon bo'ling. Xo'p, baraka toping. Sodiqjon. Hoy Sodiqjon. Ye, Abzallaga keling. Ha, tinchlikmi? Bu hayol surayib turibsiz. Tinchligu shu yerga shotaga hayronmanda. Uzoqdan kuzatib turibman. Sal nariroqdan osh sotib oldilar-da, o'g'lim olib keldi, kelinim berib yuboribdi dedilar. Hayronman. Yaqinda mendan navarlarimni sog'indim, ovozni eshitgim kelyapti deb telefonimga to'lashga 5000 so'm pul berib turing deb mendan pul so'ragandilar. Nafaqamdan olsam beraman dedilar. Berdim. Yaxshisiz. Sodiqjon, endi bir gap. Ergashota qachon pul so'rasalar, siz beravering. Men o'zim sizga pulni qaytaraman. Faqat shu Ergashota pul so'raganlarda yo'q demang, xo'pmi? Kelishdik-a? Xo'p bo'ladi. Mayli, yaxshi ishlaysiz Sodiqjon. Xo'p, rahmat.
Yakını işte ki harbi ergez ötü. Abdalcan, Abdalcan. Gelin gelin oğlum. Yakşı oturursun mu? Rahmet, rahmet. Kemçiliyle yok mu? Yok, yok, yok. Şimdi hazır yine uzun varım sizi. Hoş kolleke teklif kabak yedim. Oğlum hafif gitti. Hani, anayın, hani, anayın. Bana, ana. Hani, kurttu olayım. Hop, hop, hop. Hani, anayın, anayın. Hop, hop. Kilinimi kolu bırakım, çırayla bırakım. Şunu alayım, alayım bana. Köydenem koyu bir ama alayım, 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 alayım. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz Murodjon? Omonmisiz? Tuzimisiz? Holingiz yaxshimi? Murodjon, aka. Men bir gap eshitib lol bo'lib qoldim. Nima gap ekan? Avvaliga o'zim ishonmadim. Lekin borib o'z ko'zim bilan ko'rganimdan keyin to'g'risi hayron qoldim. Bu nima beodatlik? Qaysi vijdon, qaysi yuz bilan qari otangizni qariyalar uyiga eltib qo'ydingiz? Endi siz qolovdingiz menga aql o'rgatmagan. Iltimos. Oilaviy ishlarimizga aralashmang, aka. Nasihat o'qiydigan yoshdan o'tganman. O'zimni aql qushim joyida. Siz hali qarotingizni qariyalar uyiga olib qo'yib, o'zingizni aqlliman deb yuribsizmi? Axir otangiz farishtadek muloyim insonlar-ku. Yoki sizga og'irchiliklar tushdimi? Bir kosa ovqat berish malollik qilib qoldi mi boy o'tcha? Bu dadam sizga telefon qilib ustimdan shikoyat qildilarmi deymanda, a? Aksincha, biz dadangizdan xabar olgani borganimizda o'g'limga gapirmanglar deb iltimos qildilar. Agar o'sha qariyalar uyida ishlaydigan mana shu mahallada turadigan singlimiz bizga xabar bermaganda biz xabar topmas edik. Biz yalindik, biz bilan yuring. Yashashingizga joy topiladi deb. Lekin otangiz ko'nmadilar. Bilib qo'ying, Murodjon. Xalqimizda bir naql bor. Otasini norozi qilgan farzand unmaydi, o'smaydi. Buni badal og'ir bo'ladi, Murodjon. Aka. Men shoshib turibman. Vaqtim yo'q. Siz yaxshisi shu mahallani obodonchiligi bilan shug'ullansangiz yaxshi bo'lardi, aka. Sog' bo'ling. Gapirganni foydasi ham yo'q ekan. Sodiqjon. Ya, keling ergash. Uzr, uzr, uzr. Sizni bezovta qildim. Bu haliga nima desam ekan? Ergash ota? Labay. Menda biror ishingiz bormi? Bemalol aytavering. Xo'p, rahmat. Bugun nabiraginam Elyor joni tug'ilgan kun edi. Shuni borib bir tabriklab kelsam devdim-a. Iya, azorku. Borsangiz meni nomimdan ham tabriklab qo'ying. Ilohim umri uzoq bo'lsin navaringiz. Rahmat sizga, baraka toping. Bilasizmi bu Elyorjon nabiram haligi o'yinchoq mashinalarni yaxshi ko'radi. Agar imkoni bo'lsa 20 ming so'mcha berib tursangiz devdim. Otaxon, bo'ldi gap yo'q. 20 ming hozir. Mana otaxon, rahmat. Ergash ota yetadimi? Yetadi, yetadi, baraka toping. Nafaqamni olganda albatta qaytarib beraman. Xijolat bo'lmang. Yaxshi yetib oldi. Rahmat sizga, baraka toping.
Baraka topu. Yaxşı etu. Ha, borsiz, mendan salom ayting uydagilarga. Albatta, rahmat. Yaxşı etu olar. Rahmat oğlum, sağ ol. Baraka topu. Xo'p, xo'p, ota. Kızım, ben mümkün mü sizde? Selam. Selam. Selam bana. Yaşı mısınız? Yaşı geldiniz mi? Bana şunu kursam bana değil mi? O benim de. Mayli, mayli, mayli. Mayli, mayli, bereket olsun. Siz. Ha. Ha, yine tekşir veriyoruz, değil mi? Hoppalar, hoppalar. Siz nega keldingiz? Yaxshimisiz kızım? Siz so'raguncha yaxshi edim. Endi esa asabim buzildi. Nega keldingiz? Nabiram Elyor jonni sog'indim bugun. Uni tug'ilgan kuni edi shunga kelin. Siz eslamasizam? Elyorjonni tug'ilgan kunni eslaydiganlar shundoq ham ko'p. Elyorjon uyda yo'q. Unda mana shuni Elyorjonga berib qo'ysangiz. Xo'p. Endi bir kami virus to'la o'yinchoqni uyga olib kirishim qoluvdi. Tez keting. Bo'lmasam hozir kesalar jahllari chiqadi bularni. Ha, Murat aka? Bugün ja xursansiz. Og'zingiz quloqingizda. Ha, xursand bo'laman-da onasi.
Uçtepa Outlet Center savdo markazidan ikkita do'kon oldim. Ya ukanga ham do'kon qidirib yuruvdi. Ayt, gaplashib beraman. Rostdanmi? Zo'r bo'pti-ku. Endi Murodboy bo'lib kuchayib ketibsiz-da. Ha. Va bu bolalaring kechki o'qitga chiqishmadi. Men ularni jazoladim. Nimaga tinchlikmi? Voy, har kuni bobom qayerda deb so'raverib jonimga tegib ketishdi. Axir nima qilsak ham dadam sog'liklarini o'ylab qildi-ku, to'g'rimi? Bobom kelmasalar biz ovqat yemaymiz. Ochlik e'lon qilamiz deshtim. Yemasalaring yemalaring deb ana xonasiga olib kirib qo'ydim. Bu bola hech qachon minnatdor bo'lmas ekan, Murod aka. Ertalab bolalarni maktabga olib ketayotganimda qo'shnimiz Faxriddin aka chiqib, nasihat o'qib, rosa vasxonlik qildilar. Balki shu gaplarni bolalar eshitdimikan? Voy. Qiziqsiz-a. Nimalar deyapsiz? Ular bola bo'lsa, qayerdan eshitadi, nimani ham tushunardi? O'zi noto'g'ri ish qildikmi deyman-da onasi. Nega? O'tgan hafta dadamlarni ko'rgani borganimda ancha yaxshi bo'lib qoptilar. Yo'talishlari ham yo'q. Tuzalib qoldim dedilar. Voy, Murod aka, nimalar deyapsiz? Bu surunkali kasallik birdaniga tuzalmaydi. Xo'p, tuzaldi ham deb olib kelaylik. Yana qaytalab qolsa nima qilamiz? O'zi shifoxonaga yotqizsam bo'larkan. Qo'ying, o'ylab siqilavermang. Axir ularni sog'liklarini o'ylab qilyapmiz-ku. Bu yerda ham bir o'zlari zerikib qolardilar. Qolaversa, har kuni oyjonni qabrlarini ustiga borib, siqilaverib, yana orqalardan tez ketib qolmasin deb o'yladik-ku axir. To'g'rimi? To'g'ri. U yerda axir o'zin tengilari bor. O'z tengilari bilan gaplashib o'tiradilar, zerikmaydilar. Hattoki hozir siz bilan meni o'ylamayotgan bo'lsalar ham kerak. Gaping to'g'ri, xotin. Yolg'iz odamni dardini yolg'iz kimsa tushunadi deyishadi-ku. Balki qariyalar uyda turganlari ham yaxshidir. Albatta yaxshi. Choydan quy. Namus bilan or bo'lmas, otasini yig'latganni. Namus bilan or bo'lmas, otasini yig'latganni. Dasturxonda noni bo'lmas, otasini yig'latganni. Dasturxonda noni bo'lmas, onasini yig'latganni. Otaga doim so'zlar ost, nasihatim quloq ost. Otaga doim so'zlar ost, nasihatim quloq ost. Ozorlama, ishing yurmas, otasini yig'latganni. Ozorlama, ishing yurmas, onasini yig'latganni. Alo, nimalar deyapsan? Qanaqa bankrot bo'laman? Ey dada, bo'ldi-da endi. Boring o'sha uyingizga. Yashagani qo'yasizmi o'zi? Jonga tegdingiz-u. Keting. Ota parvish bir olmaz, keksa agar yiqitmay qo'ymas. Ota qarg'ishi bir olmaz, keksa agar yiqitmay qo'ymas. Alloh ham baroqga olmaz, otasini yig'latganni. Alloh ham baroqga olmaz, otasini yig'latganni. Otam roziligini ola olmadim. Ukamni chaqir, otamga aytadigan gapimni aytishga ulgurib qolay.
Közleri de nuri bulmaz, yüreği de kori bulmaz. Şeytan hem odendi bilmez, atasını yıkletken mi? Şeytan hem odendi bilmez, anasını yıkletken mi? Ya ölüp ya külü bulmaz, kat götürüp yürüyüp bulmaz. Ya olup ya külüp bulmaz, kat götürüp yürüyüp bulmaz. Kurbandır izzeti bulmaz, odasını yıkletken mi? Kurbandır izzeti bulmaz, odasını yıkletken mi? Namus bilen ar bulmaz, otasını yığlatken mi? Merakede burni bulmaz, otasını yığlatken mi? Şeytan ham odandı bulmaz, onasını yığlatken mi? Rivece, hoş. Kanı? Kanakozları. Mektepten çıkıp doğru aldı izgi geldik. Vay, kozların ya. Vay. Ha bu. O hem böyle parça uğraşıyorduk ki bana. Millet. Vay. Ayında. Kana kılıp gidersin ama. Ben havatır alamam ki. Ergeç ota. Havatır amin. Ballarını kozum uyuyge eltip koyama. Rahmet. Rahmet siz ki. Bana çollarım. Beni bana çollarım. Yaşı var ile. Baktı ben alakları kızartıp ayırdım. Ben bana kal ile. Bana canlar. Bana kal ile. Ben. Alo, Labi Murat Eke? Alo. Geçemezsiniz. Telefonu gelseye kim bulur? Siz kimsiz? Men ayollarım. Şahar kasalxonasidan qo'ng'iroq qilyapmiz. Eringiz avtohalokatga uchrab, og'ir ahvolda shifoxonaga olib kelingan. Nima? Qaysi kasalxona? Hozir yetib boraman. Bo'ldi. Hozir mana. Siz Murodjonning ayollarimisiz? Ha, menman. Doktor. Erim yashab ketadimi? Tuzalib qoladilarmi? Singlim, hammasi Allohimdan. Men eringizni operatsiya qiladigan shifokorman. To'g'risini aytaman. Eringizning ahvoli og'ir. Uning miyasi qattiqlashdi degan. Biz uni qon guruhini aniqladik. 3-chi manfiy guruh ekan. Agar qarindoshlaringizdan birortasini qon guruhi to'g'ri kelsa, chaqirsangiz.
Singlim hamma narsaga tayyor turishimiz kerak. Yarim soatdan keyin operatsiyani boshlaymiz. O'xshaysan. Qilg'laring ham hattoki qon guruhing birdirdilar. Dadajon. Dadajon. Dadajonga aytishim kerak. Yo'q, yo'q. Oldilariga borib olib kelishim kerak. Gelişim gerek. Kelsin ey Allah. Agar can kerak bo'lsa mal. Mana meni jonimni olgin. Yo'q dadajon. Uni bolalari hali yosh. O'zing rahming kelsin. Men bolamdan xafa emasman. Gunohlarni o'zing kechirgin. Men bolamdan, Murodjondan mingdan-ming roziman. Dadajon. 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 Siz meni kechiring dadajon. O'zi ham ayib menda dadajon. O'g'lingiz yo'ldan urgan menman. Bolam. Sizni uydan qariyalar uyiga olib boring degan menman dadajon. Bolam, ona qizim. Men otavon kelinisi kechiring dadajon. Ona qizim, qo'y. Men otavon kelinisi kechiring dadajon. Qizim, o'rningizdan turing. Meni kechiring dadajon. Yig'lamang bolam, yig'lamang. Turing o'rningiz. Qaysi bir ota o'z bolasidan xafa bo'ladi? Men sizlarni qachon kechirganman? Turing qizim, Xudoyimga iltijo qilaylik. Allohimga iltijo qilaylik. Turing bolam, tura qol. Tur.
Siz bemorning otasimisiz? Men Murodjon otasi bo'laman. Xavf ortda qoldi. Operatsiya muvaffaqiyatli o'tdi. Rahmat, doktorjon. Biz qon guruhimiz bitdi. O'g'limga qancha qon kerak bo'lsa, meni hamma qonimni olib shu bolamga qo'ying. Iltimos, doktorjon, iltimos. Otaxon, sizni duolaringiz o'g'lingizni asradi. Qon shart emas. O'g'lingiz tez kunda sog'ayib chiqadi. Endi uyga borib, bemalol dam oling. O'g'lingizdan xavotir olmang. Rahmat. Rahmat sizga, doktorjon. Rahmat. Omon bo'ling. Rahmat. Allohga shukr. Allohga shukr, Parvardigor. O'zingizga beata shukr. Endi siz ham uyingizga borib, tamingiz soling. Men ham endi sekin o'z maskanimga bora qolaman. Yo'q, otajon, yo'q. Yo'q, otajon. İltimos, uyga qayting. Siz bizni uyimizni foydasiz, otajon. Bolam. Yo'q. Sizni qo'yib yubormayman. Uyda nabiralaringiz sizni ko'zlari to'rt bo'lib kutishyapti, otajon. İltimos. Yo'q demang. Otajon, meni kechir desa. Yuring, uyga ketaylik. Jon, otajon. Uyga ketaylik. Ona qizim. Notavon kelibsi, kechiring dada. Hammasiga men aybdor. Yuring, otajon. Yuring. Uyga ketaylik, jon, otajon. Yuring, otajon. Yuring. Ha, Murod aka, nega to'xtab qoldingiz? O'zim. Hamma yomon kunlarimiz ortda qoldi. Endi bitta duo olsak bo'ldi. Shohista. Men notavon. Badbaxtni kim ham duo qilardi? Men duo qilaman, bolam. Dadajon, Murodjon. Dadajon. O'g'lim. Bolam. Dadajon. Meni kechiring, dadajon. Kechiring. Dadajon. Dadajon, Murod aka, sizlar endi kirib, ota bola didorlashib turinglar. Men bir qo'l bola qilib osh tayyorlayman. Baraka toping. Qana. Yura qol. Yura qol bola. Yura qol. Yuring. Kela qol. Yuring. Yura qol. Ey dostum, ey dostum, davlating imkoning bo'lsa, tulporing choparga maydoning bo'lsa, manziling ko'zlagan karvoning bo'lsa, eng avval otangni qadrini bilgin, eng avval onangga yaxshilik qilgin. Eng avval otangni qadrini bilgin, eng avval onangga yaxshilik qilgin.